Mana shu molimiz sotiladi. Akalar, molimizni bo'ylari 1.40 santimetr, plusiga kuragi to'rt kurak, 7,5 oylik bo'g'oz. Akalar, birinchi qo'ringa российский, toza Rossiyadan kelgan, akalar, shu molimiz sotiladi. Molimiz ham, akalar, telefondan aniq ko'rinatilmadim, lekin mol десятинный katta mol. TVsi kelib, yo'qtirib o'lishi ham mumkin. Bo'y molimizni bo'ylari 1.40 plusiga. Xo'p, molimiz kuragi to'rt kurak, birinchi qo'ringa tug'adi. Xo'p, molimiz, akalar, 7,5 oylik bo'g'oz. Akalar, narxi ham, akalar, arzon qilib qo'yib beramiz. Akalar, narxlari, akalar, 45 million ham yo'q. Akalar, 42 million so'mdan. Mana shu molimiz sotiladi. Narxi 42 million so'm. Manzilimiz Namangan shahar, Samarqand sovxoz degan joyda. Bemalol shu ekranda qo'yilgan TV telefonlar qilib, TVC kelib, yo'qtirib olishingiz mumkin.